Bugun men barcha pensionerlarga, pensiya yoshiga yaqinlashayotgan fuqarolarga va ota-onasi, buvisi yoki bobosining pensiyasi bilan shug'ullanayotgan farzandlarga juda muhim ma'lumotni tushuntirib beraman. Bu masala har bir xonadonga tegishli. Chunki pensiya faqat oyma-oy tushadigan pul emas, balki insonning ko'p yillik mehnati, hujjatlari, ish staji, imtiyozlari va davlat oldidagi qonuniy huquqlarga bog'liq masaladir. Agar biror hujjat noto'g'ri bo'lsa, ish staji to'liq hisoblanmasa, bank kartasi yoki yashash manzili bo'yicha xatolik bo'lsa, pensioner o'ziga tegishli pulni vaqtida olmasligi yoki kamroq olishi mumkin. Shuning uchun men bu videoda nima o'zgargani, nimalarga e'tibor berish kerakligi, kimlar xavotir olishi, kimlar esa shunchaki ma'lumotlarni tekshirtirib qo'yish kerakligini oddiy tilda tushuntiraman. Videoni oxirigacha ko'ring. Hoziroq kanalga obuna bo'ling va like bosib qo'ying. Chunki bu ma'lumot sizga ham, yaqinlaringizga ham foyda berishi mumkin. Avvallari ko'p pensionerlar pensiya masalasida faqat bitta narsani bilardi. Oy keladi, pensiya tushadi. Tamom. Agar pul kechiksa, mahalladagi tanishlardan so'raladi, bankka boriladi yoki pensiya jamg'armasi bo'limiga murojaat qilinadi. Hujjatlar ko'pincha qog'oz ko'rinishda yuritilgan. Ish staji mehnat daftarchasiga qarab aniqlangan. Ayrim davrlar esa arxidan topilmasa hisobga olinmay qolishi mumkin edi. Ayniqsa sobiq korxona yopilgan bo'lsa, kolxoz, zavod, tashkilot nomi o'zgargan bo'lsa. Odamlar yillar davomida ishlaganini isbotlash uchun turli idoralarga qatnashga majbur bo'lgan. Hozir esa vaziyat ancha o'zgargan. Ma'lumotlar bosqichma-bosqich elektron tizimlarga o'tkazilmoqda. Pensiya tayinlash va qayta hisoblashda raqamli bazalardan foydalanish kuchaymoqda. Bank kartalari orqali to'lovlar keng tarqalgan. Bu yaxshi tomoni bilan qulay, pensionerning ayrim ma'lumotlari avtomatik tekshiriladi. To'lovlar tezlashadi, ortiqcha qog'ozbozlik kamayadi. Lekin ikkinchi tomoni ham bor. Elektron bazada familiya, tug'ilgan sana, pasport yoki ID karta raqami, ish joyi, staj davri, bank rekviziti noto'g'ri kiritilgan bo'lsa, tizimda muammo chiqishi mumkin. Shuning uchun bugungi asosiy gapim shuki, pensionerlar o'z ma'lumotlarini beparvo qoldirmasligi kerak. Men amaliyotda ko'p uchratadigan holat shunday. Odam pensiyasini yillar davomida olib keladi. Lekin bir kuni to'lov kechikadi yoki miqdor o'zgargandek tuyuladi. Shunda u vahimaga tushadi. Aslida sabab ba'zan juda oddiy bo'ladi. Bank kartasining muddati tugagan, yangi karta ma'lumoti tizimga kiritilmagan. Yashash manzili o'zgargan, ammo xabar berilmagan yoki hujjatdagi ism, familiya eski yozuvdan yangi yozuvga o'tganda farq paydo bo'lgan. Masalan, Abdullayev bir joyda Abdullayev deb yozilgan, tug'ilgan sana bir hujjatda 5 may, boshqasida 6 may bo'lib qolgan. Shunday mayda ko'ringan farqlar pensiya hisob kitobida katta savol tug'dirishi mumkin. Men pensionerlarga birinchi navbatda shuni aytaman. Pensiya miqdori bir nechta omilga bog'liq. Ish staji, ish haqi haqidagi ma'lumotlar, pensiya turi, nogironlik holati, boquvchisini yo'qotganlik, yoshga doir pensiya, imtiyozli shartlar, qo'shimcha ustamalar, qayta hisoblash asoslari, bularning hammasi yakuniy summaga ta'sir qiladi. Demak, siz faqat men pensiyadaman deb qo'yib, hammasi avtomatik to'g'ri bo'ladi deb o'ylamasligingiz kerak. Tizim rivojlangan bo'lsa ham, boshlang'ich ma'lumot noto'g'ri bo'lsa, natija ham noto'g'ri chiqadi. Masalan, bir fuqaro 3000 yil ishlagan, lekin elektron bazada 24 yil ko'rinmoqda deylik. Nega? Chunki u ishlagan korxonaning 6 yillik ma'lumotlari arxivga noto'g'ri topshirilgan yoki umuman raqamlashtirilmagan bo'lishi mumkin. Agar bu odam tekshirtirmasa, o'sha 6 yil pensiya hisobida inobatga olinmasligi ehtimoli bor. Natijada oyga farq 100 ming so'm bo'ladimi, 200 ming so'm bo'ladimi? Aniq vaziyatga bog'liq. Lekin inekchi oyga ko'paytirsangiz bu sezilarli pulga aylanadi. 5 yil davomida esa bu katta yo'qotish bo'lishi mumkin. Yana bir misol, ayol kishi yoshligida tikuv fabrikasida tekstil ishlagan, keyin farzand tarbiyasi bilan uyda bo'lgan, keyin yana maktabda farrosh yoki oshpaz bo'lib ishlagan. Mehnat daftarchasida ayrim yozuvlar xira muhr o'qilmaydi. Tashkilot nomi 2 marta o'zgargan. Agar u pensiya tayinlash vaqtida faqat mavjud bazaga suyanib qolsa, ayrim davrlar tushib qolishi mumkin. Men bunday holatda doim arxiv ma'lumotnomasi, eski buyruqlardan ko'chirma, ish haqi bo'yicha ma'lumot, mehnat daftarchasidagi yozuvlar nusxasi tartibga solishni maslahat beraman. Chunki hujjat qancha aniq bo'lsa, huquqni himoya qilish shuncha oson bo'ladi. Kimlar alohida e'tiborli bo'lish kerak?
Birinchidan, yaqinda pensiyaga chiqadiganlar. Agar sizda pensiya yoshiga 1 yil yoki 2 yil qolgan bo'lsa, hujjatlarni hozirdan tekshirtirish kerak. Pensiya yoshiga yetgandan keyin yugurib arxiv qidirish, eski ish joyidan ma'lumot olish, xatolarni tuzatish ancha qiyin bo'ladi. Ikkinchidan, pensiyasi yaqinda qayta hisoblangan yoki miqdori o'zgarganlar. Sizga nima sababdan oshgani yoki kamaygani tushuntirilishi kerak. Uchinchidan, boshqa viloyatga ko'chgan pensionerlar. Manzil o'zgarsa, pensiya ishining yuritilishi, to'lov joyi, bank ma'lumotlari bo'yicha aniqlik kiritish zarur. To'rtinchidan, nogironligi bor pensionerlar va parvarishga muhtoj shaxslar. Ularda tibbiy hujjatlar, nogironlik guruhi, muddatli yoki muddatsiz belgilanishi kabi masalalar pensiya va nafaqaga ta'sir qiladi. Kimlar unchalik xavotir olmasligi mumkin? Agar sizning pensiyangiz har oy o'z vaqtida tushayotgan bo'lsa, miqdori tushunarli bo'lsa, hujjatlaringiz ID karta, bank kartasi, yashash manzili bo'yicha to'g'ri bo'lsa, sizda hozircha vahima qilishga asos yo'q. Lekin baribir yiliga kamida bir marta ma'lumotlarni tekshirtirish foydali. Chunki muammo ko'pincha birdan paydo bo'lmaydi. Oldin kichik xato bo'ladi. Keyin u katta kechikish yoki tushunmovchilikka aylanadi. Rag'am bilan oddiy holatni ko'rib chiqamiz. Pensioner har oy 1 million 200 ming so'm oladi deylik. U qo'shimcha staj bo'yicha qayta hisoblashga haqli bo'lishi mumkin, lekin ariza bermagan. Agar qayta hisoblashdan keyin pensiya 1 million 300 ming so'm bo'lishi aniqlansa, farq oyga 1 ming so'm. Bu bir qarashda uncha katta emasdek tuyuladi. Lekin bir yilda 1 million 800 ming so'm bo'ladi. Keksa odam uchun bu dori-darmon, kommunal to'lov, oziq-ovqat yoki nabiralarga yordam degani. Shuning uchun mayli, shuncha ham yetadi deb yurish to'g'ri emas. Qonuniy haqqingiz bo'lsa, uni talab qilish uyat emas. Yana bir vaziyat, pensioner bank kartasini yo'qotdi yoki muddati tugadi. U yangi karta oldi, lekin pensiya tushmayapti. Odam darrov pensiyamni to'xtatib qo'yishdi deb o'ylaydi. Aslida bank rekvizitlari yangilanmagan bo'lishi mumkin. Bunday paytda bankdan yangi karta ma'lumotini olib, pensiya jamg'armasi bo'limiga yoki tegishli xizmat orqali xabar berish kerak. Agar pensioner o'zi bora olmasa, ishonchli vakil orqali murojaat qilish masalasi ham ko'rib chiqiladi. Lekin vakolatnoma, shaxsni tasdiqlovchi hujjatlar va ariza tartibi to'g'ri bo'lishi shart. Endi ko'pchilik e'tibor bermaydigan nozik masalalarga o'tamiz. Birinchi nozik jihat, pensiya avtomatik oshsa ham hamma holatda shaxsiy ma'lumot avtomatik tuzatilmaydi. Masalan, davlat miqyosida pensiyalar indeksatsiya qilinishi yoki oshirilishi mumkin. Bu umumiy oshirish. Lekin sizning shaxsiy ish stajingizdagi xato. Arxiv ma'lumotingizdagi kamchilik yoki bank kartangizdagi muammo avtomatik hal bo'lib ketmaydi. Shuning uchun umumiy yangilikni eshitib, demak hammasi joyida deb xotirjam bo'lish noto'g'ri. Ikkinchi nozik jihat. Og'zaki gapga ishonib qolmaslik kerak. Qo'shnim shunday dedi, bankda odam shunday tushuntirdi, mahallada aytishdi degan gaplar huquqiy asos bo'la olmaydi. Men har doim pensionerlarga maslahat beraman. Agar pensiya bo'yicha savolingiz bo'lsa, yozma ariza bering yoki rasmiy javob oling. Chunki yozma javob keyin sizga dalil bo'ladi. Agar hisob-kitobda xato bo'lsa, aynan shu hujjat asosida qayta ko'rib chiqishini so'rashingiz mumkin. Uchinchi nozik jihat, merosxo'rlar va yaqinlar masalasi. Ba'zi oilalarda pensioner kasal bo'lib qoladi, bank kartasi farzandida turadi. Pulni farzand olib keladi. Bu hayotda uchraydigan holat. Lekin huquqiy tomondan ehtiyot bo'lish kerak. Pensionerning roziligisiz kartadan foydalanish, pulni o'zlashtirish yoki undan xabarsiz operatsiya qilish jiddiy muammo keltirib chiqarishi mumkin. Agar pensioner o'zi pul ola olmasa, qonuniy vakolatnoma, parvarish masalasi yoki ijtimoiy xizmat tartibini to'g'ri rasmiylashtirish kerak. Men farzandlarga ham shuni aytaman, ota-onangizga yordam beraman deb hujjatsiz ish qilmang. Keyin oilada nizo chiqishi yoki bankda muammo bo'lishi mumkin. To'rtinchi nozik jihat, chet elga chiqish yoki uzoq muddat boshqa joyda yashash. Agar pensioner uzoq muddat boshqa davlatda yoki boshqa hududda bo'lsa, to'lov tartibi, tasdiqlash talablari, bank operatsiyalari bo'yicha oldindan ma'lumot olishi kerak. Har bir holat bir xil emas. Ba'zida odam bir necha oy pensiyasini tekshirmaydi, keyin qaytib kelib, nima uchun to'lovda uzilish bo'lganini tushunmaydi. Bunday vaziyatni oldini olish uchun ketishdan oldin pensiya jamg'armasi bo'limidan aniq maslahat olish kerak. 5-nozik jihat. Nogironlik guruhi va tibbiy hujjatlarning muddati. Ayrim nogironlik holatlari muddatsiz belgilanadi,
Ayrimlari esa qayta ko'rikdan o'tishni talab qiladi. Agar qayta ko'rik muddati o'tib ketsa, to'lovlarda uzilish bo'lishi mumkin. Shuning uchun tibbiy hujjatlarni alohida papkada saqlash, qayta ko'rik sanasini yozib qo'yish, farzandlarga ham eslatish kerak. Ayniqsa yoshi katta odamlar sani unutib qo'yishi mumkin. Bu yerda ayb izlashdan ko'ra oldindan tartib yaratish muhim. 6-nozik jihat familiya o'zgargan ayollar. Turmushga chiqqanda familiya o'zgargan, keyin hujjatlar yangilangan, lekin eski ish staji avvalgi familiyada qolgan bo'lishi mumkin. Masalan, mehnat daftarchasida Karimova, ID kartida Tursunova. Bunday holatda nikoh guvohnomasi, familiya o'zgarganini tasdiqlovchi hujjat, eski va yangi pasport ma'lumotlari muhim bo'ladi. Aks holda tizim yoki mutaxassis eski davrdagi ish stajini boshqa shaxsga tegishli ko'rishi mumkin. 7-nozik jihat arxidan topilmagan staj. Ba'zan odam rostdan ishlagan, lekin arxida ma'lumot yo'q. Bu juda og'riqli holat. Bunday paytda birgina topilmadi degan javob bilan to'xtab qolmaslik kerak. Qaysi tashkilot qachon tugatilgan, hujjatlar qaysi arxivga topshirilgan, tashkilot vorisi bormi, buyruqlar kitobi saqlanganmi, ish haqi vedomoslari bormi, shular aniqlanadi. Zarur bo'lsa, guvohlar, sud tartibi yoki qo'shimcha hujjatlar masalasi ko'rib chiqilishi mumkin. Men buni oson deb aytmayman, lekin ko'p hollarda tartibli harakat qilinsa natija bo'ladi. Endi men sizga aniq nima qilish kerakligini bosqichma-bosqich aytaman. Birinchi qadam shaxsiy hujjatlaringizni tekshiring. ID karta yoki pasport, tug'ilganlik haqidagi ma'lumotlar, nikoh yoki familiya o'zgarishi haqidagi hujjatlar, mehnat daftarchasi, harbiy xizmat hujjati, diplom yoki o'qish davriga oid ma'lumotlar, farzandlar tug'ilganlik guvohnomalari, nogironlik bo'yicha tibbiy hujjatlar. Bank kartasi ma'lumotlari bitta papkada tursin. Hujjatlar eski bo'lsa, nusxa oling, suratga tushirib telefoningizda yoki farzandingiz telefonida saqlang. Ikkinchi qadam. Pensiya miqdori qanday hisoblanganini tushunishga harakat qiling. Pensiya jamg'armasi bo'limiga borib yoki mavjud elektron xizmatlar orqali o'zingizga oid ma'lumotlarni so'rang. Mening ish stajim necha yil deb hisoblangan? Qaysi davrlar kiritilgan? Qaysi ish haqi ma'lumotlari olingan? Qayta hisoblashga asos bormi? degan savollarni bering. Mutaxassisdan oddiy tilda tushuntirib berishni so'rashga haqqingiz bor. Siz iltimos qilayotgan odam emassiz. Siz o'z qonuniy huquqingizni aniqlayotgan fuqaro sifatida murojaat qilyapsiz. 3-qadam. Agar xato topsangiz, og'zaki bahslashmang, yozma ariza yozing. Arizada familiya, ism, otangizning ismi, tug'ilgan sana, yashash manzili, telefon raqami, pensiya turi va muammoni aniq ko'rsating. Masalan, mehnat daftarchamda 1912 yildan 1918 yilgacha falon tashkilotda ishlaganim ko'rsatilgan. Lekin pensiya hisobida bu davr inobatga olinmagan bo'lishi mumkin. Ushbu davrni tekshirib, pensiyamni qayta ko'rib chiqishingizni so'rayman. Arizaga hujjatlar nusxasini ilova qiling. Ariza qabul qilinganini tasdiqlovchi belgi yoki ro'yxat raqamini oling. 4-qadam. Bank bilan bog'liq masalalarni kechiktirmang. Kartaning amal qilish muddati tugashidan oldin yangilang. Telefon raqamingiz o'zgarsa, bankka xabar bering. SMS xabarnoma ulangan bo'lsa, pensiya tushgani oson bilasiz. Agar karta yo'qolsa, darhol blok qildiring va yangisini oling. Keyin pensiya to'lovi yangi kartaga tushishi uchun zarur ma'lumotlarni tegishli idoraga yetkazishni unutmang. Ko'p kechikishlar aynan shu oddiy beparvolikdan kelib chiqadi. 5-qadam. Farzandlar va yaqinlar bilan ochiq gaplashing. Agar siz yosh katta pension bo'lsangiz, hujjatlaringiz qayerda turganini ishonchli farzandingizga ayting. Agar siz pensionerning farzandi bo'lsangiz, ota-onangizning pensiya hujjatlarini bir marta tartibga keltirib bering. Men buni pul uchun emas, xotirjamlik uchun deyapman. Ertaga to'lov kechiksa, hujjat yo'qolsa, karta muddati tugasa, kim nima qilishini oldindan bilish kerak. 6-qadam. Shubhali qo'ng'iroqlardan ehtiyot bo'ling. Hech kim telefon orqali sizdan bank kartangizning maxfiy kodi, SMS kodi yoki karta orqasidagi raqamlarni so'rashga haqli emas. Pensiyangiz oshdi. Kodni ayting. Pul o'tkazamiz, kartani tasdiqlang. Hujjatlaringiz blok bo'ladi degan qo'ng'iroqlar ko'pincha firibgarlik bo'lishi mumkin. Men pensionerlarga doim aytaman, kodni hech kimga aytmang, hatto o'zini bank xodimi deb tanishtirsa ham. Shubha bo'lsa, telefonni qo'ying va bankning rasmiy raqamiga o'zingiz qo'ng'iroq qiling. 7-qadam. Arxiv hujjatlarini izlang. Agar pensiyaga chiqishingizga oz qolgan bo'lsa.
eski ish joylaringiz ro'yxatini yozib chiqing. Qaysi yillarda qayerda ishladingiz, tashkilot nomi nima edi, manzili qayerda edi, rahbar yoki bo'lim nomi esingizdami, hammasini yozing. Keyin mehnat daftarchasidagi yozuvlar bilan solishtiring. Agar biror davr bo'sh qolgan bo'lsa, uni hozirdan aniqlang. Pensiyaga chiqish kuni kelganda hammasi tayyor bo'lsa, siz ortiqcha asabiylashmaysiz. 8-qadam. Har bir javobni saqlang. Pensiya jamg'armasidan, bankdan, arxivdan, tibbiy muassasadan olingan har qanday ma'lumotnoma va javobni tashlab yubormang. Hujjat bugun kerak bo'lmasa ham ertaga kerak bo'lishi mumkin. Ayniqsa eski ish stajini tasdiqlovchi hujjatlar juda muhim. Ularning asl nusxasini alohida joyda, nusxasini esa boshqa papkada saqlash yaxshi odat. Men yana bir muhim narsani alohida ta'kidlayman. Pensiya masalasida uyalmang. Tortinmang, meni ovora qiladi deb o'ylamang. Pensioner butun umr ishlagan, soliq to'lagan, jamiyatga hissa qo'shgan inson. Uning pensiyasi sadaqa emas, qonuniy huquqidir. Agar huquqingiz buzilayotganini sezsangiz, avval tegishli bo'limga murojaat qiling. Javob qoniqtirmasa, yuqori tashkilotlarga yoki huquqiy maslahat xizmatlariga murojaat qilish mumkin. Muhimi, hammasini hujjat bilan, tartib bilan, asabiylashmasdan olib boring. Bugungi asosiy xulosa shuki, pensionerlar pensiya masalasini nazoratsiz qoldirmasligi kerak. Avvalgidek faqat qog'oz hujjat va og'zaki ma'lumotga suyanish davri o'tmoqda. Hozir elektron bazalar, bank kartalari, rasmiy arizalar va aniq hujjatlar muhim rol o'ynaydi. Kimning hujjatlar tartibli bo'lsa, staji to'g'ri ko'rsatilgan bo'lsa, bank ma'lumoti yangilangan bo'lsa, u kamroq muammoga duch keladi. Kim beparvo bo'lsa, kichik xato ham katta kechikish yoki pul yo'qotishga olib kelishi mumkin. Men sizdan iltimos qilaman, bugunoq o'zingizning yoki ota-onangizning hujjatlarini tekshirib chiqing. Pensiya miqdori, ish staji, bank kartasi, manzil va tibbiy hujjatlar bo'yicha aniqlik kiriting. Agar bu ma'lumot foydali bo'lgan bo'lsa, izohlarda o'z fikringizni yozing. Sizda pensiya bilan bog'liq qanday muammo bo'lgan, to'lov vaqtida tushyaptimi? Hujjatlaringizni tekshirtirganmisiz? Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va bu videoni albatta pensioner yaqinlaringizga yuboring. Chunki bitta to'g'ri ma'lumot bir oilaning vaqtini, pulini va asabini saqlab qolishi mumkin.